assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebinso ahmedovaman psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasida bugun men kimga suyanaman mening suyanchig'im bormi degan sarlavha ostida bir bilimlar psixologik bilimlar bermoqchiman suyanmagan inson yo'q kimdir ota onasiga kimdir akasiga kimdir do'st yori birodariga kimdir ishiga kimdir bilimiga kimdir o'zimga faqat deydi kimdir yaratganga faqat man suyanaman deydi ya'ni suyanchiq yo'q bo'lgan insonni o'ziyo'q albatta bizning momolarimiz bobolarimiz o'rgatganidek faqat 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 yaratganga suyanish Iı, bizni o'sha e'tiqodimizni asosiy ustunai hisoblanadi ammo sababchi kim o'sha joyda sizni miyangiz yaratganga suyanish uchun nimani kimni va qaysi bilimni sababchi qilib hisoblayapti mana shu savolga bugun javob beramiz inson tug'ilar ekan xohlaydimi xohlamaydimi uni katta qilgan insonga ya'ni ota onasiga har doim ota onasi emas o'sha insonga suyanadi o'smirlik yoshigacha e, inson o'z ota onasidan maslahat olib tajriba olib e, ota onasini e, yurgan yo'lini kopirovka qilib unga suyanadi o'n uch yoshidan o'n e, to'rt yoshida suyanish qaysidir ma'noda o'zgarishi mumkin ya'ni ota onadan separatsiya bo'lib mustaqil fikrlab mustaqil tahlil qilib yo'q men bu joyda ota onamga suyanolmayman matematika darsini o'rgatib bera olmayaptilar demak ustozimga suyanaman matematika darsi bo'yicha yoki ingliz tili darsi bo'yicha man ota onamga suyanaolmayman ingliz tili o'qituvchim o'rgatyapti man demak ularga suyanaman degan qandaydir <laughs> bir yangi suyanish richaglarini paydo qiladi endi o'sha suyanish qachondir bir qimirlab sizni e, mustahkam oyoqda turishingiz uchun o'sha e, suyanchig'ingizga yuz foiz ishonishiniz uchun e, xavfli vaziyatga aylanishi mumkin ya'ni suyana olmay qoldim al. do'stimga suyana olmayapman u men aytgan men kutgan qo'llab quvvatlashni maslahatni hamkorlikni bermayapti yoki ota onamga suyana olmayman chunki ular Ə, meni yo'limga yetadigan maslahatni berolmay qolishdi deyishlari mumkin va shunday vaqt keladiki inson o'ziga suyanish barobarida o'zini xatti harakatlariga o'zini fikrlariga suyanishni boshlaydi buni o'ziga ishonish deb ataymiz bizlar o'sha o'ziga ishonish o'zini hayotdagi o'rniga uning Um, yor birodarlar o'sha biznes va ilm hamkorlariga hayotda qo'ygan maqsadiga erishtiruvchi resurslariga ham suyanishni boshlaydi siz qachonki suyanchiqdan voz kechasiz qachonki kutgan o'sha qo'llab quvvatlashni kutgan o'sha siz kutgan yelkani siz kut gan kuchdek ololmasangiz o'sha yelkadan o'sha suyanchiqdan o'sha resursdan voz kechasiz xohlaysizmi xohlamaysizmi shuning uchun do'stlar ajralishadi shuning uchun bizneslar alohida bo'lib uzoqlashishadi shuning uchun ota ona ham faqatgina ko'rib yaxshimisan yaxshimisan bo'lishga aylanadi va mana shu odamlarni suyanchig'i o'zgarganida uning hayotidagi qilayotgan ishlari amallari o'zgarishni boshlaydi sizga e, suyanchiq bo'ladigan asosiy urg'uni beradigan bitta katta kuch bor bu sizni fikringiz fikrlar ham qachondir insonga kuch beradi suyantiradi qachon sizga o'sha e, fikrlar asosida siz qunoqlashasiz dadillashasiz shu fikrlarga ergashib amal qilishni boshlaysiz mana shu sizni haqiqiy suyanchig'iz hisoblanadi ya'ni sizning fikringiz sizning suyanchig'ingizdir sizning fikringiz sizni ishongan resursingizdir boshqani fikri bor boshqani qo'llab quvvatlashi bor boshqani yo'li bor sizga to'g'ri kelmaydi kimdir abjirroq kimdir ıı, gaplashishga usta kimdir sukunat saqlab jim yurib ishni bitiradigan lekin siz boshqasiz ishoning va kimni qarab o'shanga o'xshamoqchi bo'lsangiz to'g'ri qilasiz va noto'g'ri qilasiz to'g'ri qilishingiz qanaqa shu insonni boshqa sizdan kuchliroq sizdan bitta qadam oldinroqqa tashlagan insonni xatti harakatlarini yo'llarini tahlil qilib shunga mos ravishda o'zigiz fikr paydo qilishingiz kerak va sizning va sizning va faqat sizning miyangizdagi fikr sizni qo'llab quvvatlovchi sizni o'zizga ishontiruvchi haqiqiy tayanchiq kuchizdir demak o'ziga ishonish o'z mustaqil fikrlariga ishonib mana shu mustaqil fikrim omadga olib boradi mana shu mustaqil fikrim to'g'ri yo'l tanlashimga olib boradi mana shu mustaqil fikrimdan adashmayman noto'g'ri bo'lsa o'sha mustaqil fikrimni o'zgartirishim mumkin lekin shu mustaqil fikrimga amal qilaman deydigan holatga kelishingiz mumkin kimlardir qaysar bo'ladi ya'ni mustaqil fikri nimagadir asoslanmagan dalillanmagan muallaq osmonda hali osilib turgan muallaq yerda oyog'i tegmagan mustaqil fikr deyilgan e, gap bo'lsa u gap u qachon mustaqil fikrni oyog'i yerda siz suyana olasiz qachon Kačan? qachonki o'sha mustaqil fikringizni amalga oshirishga sizda kuch bo'lsa kuch nima degani kuch degani siz o'sha miyangizda paydo bo'lgan fikrni amalga oshirishda sizda bilim bor sizda imkoniyat bor sizda vaqt bor sizda so'rash uchun o'sha yo'lda so'rash uchun bir ustozlar bor tanqidchilar bor dushmanlar bor lekin hech qaysisidan qo'rqmaysiz chunki hammasiga o'zingizni aytadigan javobingiz mana mana shu haqiqiy suyanish haqiqiy suyanichga qachon inson yetadi qachonki bitta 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 qilib man suyangan tog'im meni suyangan makonim meni suyangan joyim degan holatlarni haqiqiysini o'ziga olib qolib kerakmasdan qandaydir uzoqlashasiz va sizga ishonchli resurslar qoladi yana qaytarib aytaman bu sizni fikringiz asosidagi hozirgi ishlayotgan ishingiz sizni fikringiz asosidagi hozirgi hamyoningiz qancha pulingiz bor uni qanday ishlatasiz qanaqa qilib e, sarflaysiz qanaqa qilib rejalashtirasiz qanaqa qilib uni yig'asiz nimalarga sarflaysiz e, bunga qanchalik ishona olasiz haqiqatdan cho'ntagiz qurib qolmasligiga boshqa undan keyingisi sog'ligingiz qanchalik siz ishonasiz sog'ligingiz qanchalik kasal bo'lganda chiqib ketishingizga shu ishonib organizmingizni e, suyanchig bir ishonib o'zingizni hayot yo'lingizni belgilaysiz qanchalik sog'ligingiz bor va qanchalik siz chiqishimli odamsiz qanchalik siz o'sha bir vaziyatda boshqa insonlar bilan chiqishib to'g'ri foydalanib to'g'ri fikringizni aytib hayotdan unumli foydalanasiz qancha mana shu sizni haqqingiz suyanchig'ingiz kimdir men sevgilimga suyanaman kimdir men erimga suyanaman kimdir meni dardimni xotinim tushunadi kimdir men choyxonada e, o'rtoqlarim bilan gaplashib miriqib ularga suyanaman kimdir mening ustozim tog'am katta marralarga erishgan man unga suyanaman kimdir men farzandimga suyanaman chunki farzandim deb yashayman kimdir men ota onamga suyanaman chunki men ota onam har doim duo qiladi va u duolari bilan men bir narsalarga erishib kelyapman hammasi to'g'ri va hammasi orasida bitta narsa to'g'ri siz o'zizga o'z mustaqil fikringizga va e, qo'yayotgan qadamlaringizga suyanig zebis ahmedovaman telegram youtube facebook kanallariga uz psixolog nuqta e, uz saytimga a'zo bo'lishingiz mumkin kuchukcha uz psixolog uz bu telegram kanalimiz hamda radio kanalimiz e, manzillarini shu telegram kanalidan topishingiz mumkin obuna bo'ling va sizga va oilangizga asqotadigan psixologik ma'ruzalarni ting